Davom etamiz. Ma'lumki, qonunchilikda ayrim turdagi jinoyatni sodir etgan shaxs qilmishining ijtimoiy xavfliligini anglab yetgan holda chin ko'ngildan pushaymon bo'lib tuzalish yo'liga o'tsa, insonparvarlik dalolatnomasi asosida jazoni yengillashtirish yoki undan ozod etish belgilangan. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudida ham bir guruh mahbuslarning hujjatlari ko'rib chiqilib, ularning ba'zilari shartli ozod qilindi. İnsonparvarlik dalolatnomasi asosida muddatidan avval ozod etilayotgan mahkumlarning har biri aytish mumkinki, ana shu tafsirga munosib ko'rilsagina ozodlikka chiqish imkoniga ega bo'lishadi. Ya'ni sudning hukmi bilan jazo tayinlangach, probatsiya nazoratida uni namunali o'tash, berilgan cheklovlarga og'ishmay amal qilish jazoni yengillatibgina qolmay, erkinlik hadya etadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudida muhokama qilingan probatsiya nazoratidagi bir guruh mahkumlarning hujjatlari ana shu mezonlar asosida ko'rib chiqildi. Yoshlik qilib tadbirkorlikka tajriba yetmasligi Sudya qarshisida turgan mahkumlar o'zlariga berilgan savollarga javoban qilmishidan pushaymonda ekanligini bildirishib, tuzalish yo'liga qaytishganini ta'kidlab o'tishdi. Oilaviman, 10 farzandim bor. Qilgan jinoyatimdan qattiq pushaymonman, boshqa qaytarilmaydi. Qancha oldin chiqyapsiz endi? 1 yil 23 kun oldin jazodan oldin ozod qildilar. Men minnatdorman. Sud davomida sudya to'plangan hujjatlarni atroflicha o'rganib, kiritilgan taqdimnomalarni qanoatlantirish yuzasidan o'z ajrimini e'lon qildi. Mahkum Rajab Aldi Kazanovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-chi moddasi 3-chi sonbandiga asosan o'tarma qolgan 7 oy 5 kun atrof tuzatish jazosidan o'tashdan muddatdan Jinoiy ishlar bo'yicha Qarshi shahar sudida 7 nafar nazoratda turgan shaxslarni Jinoyat kodeksining 73-chi moddasiga asosan jazodan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod etildi. Ular o'zlariga nisbatan tayinlangan jazodan to'g'ri xulosa chiqarib, mehnatga halol munosabatda bo'lib, tuzalish yo'liga o'tib, qilgan jinoiy harakatlardan pushaymon bo'lganligi sababli ularni jinoiy ishlar bo'yicha mana sud tomonidan o'talmay qolgan jazo muddatdan ilgari Chetdan qaraganda boshqalardan ajralib turmasa-da bu shaxslarning yelkasida mahkumlik yuki bor edi. Bu esa o'z-o'zida ularni erkin yashash imkoniyatidan cheklab turardi. Sudning ajrimi bilan sud binosidan ozod inson sifatida uyga qaytayotgan bu mahkumlar albatta o'zlariga berilgan ishonchni oqlashadi.